bitta kun yaxshi ukalarni moshinani qarang, bidir bidirda halichi yidirilib ketmagan silliq bo'lib, sidinalarini sostenasi, mexanika variant va torpedamiz holatlari mana akalar. Xudo xolasa mashina ham bitta yengilroq qilib bersa, nima mashinasi ekan, minarmanlardan ekan, 2018-yil qiziqqanlar jo'natib bitta layk bosib qo'yursa biz davom etaveramiz. 2018-yil. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 7700 dollar o'tib beriladi, faqat naqdga. 137 000. Yo'qmi, yurganigina? 137 000 yurgan 2016 kraskalari toza. Iy akalar, avtomobilimiz avtomat korobka bo'lyapti hozirdan nimamentda. Xo'p, aka barter ham bo'ladimi bunga? Mana akalar, ko'ryapsizlar, mashina klinki, shu yevraniki bo'ladi. Iy avtomobilda ekonomizer pakelina injektorli metan stanovka bo'lgan va radiatorda akalar, ventilyatorlar ikkitali qilingan. Mana yoz faslining jazirama chillasi ham kirib keldi. Ushbu basseynlarimizni xarid qilish orqali siz oila a'zolaringizni yozning issig'idan himoyalaysiz. Bolalar hamda kattalar uchun barcha turdagi razmillar ham bor. Andijon viloyatiga ushbu basseynimiz o'rnatdik. Bu basseynimiz razmeri, diametri 3.5 ga, bo'yi 76 sm bo'lgan dumaloqqina stoykali basseynimiz bo'ladi. Ushbu basseynlarimizni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib beramiz. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali bog'lanishingiz kifoya. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skid e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisk muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrogacha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Yaxshi. Xo'p, qardonlar, o'zim bunday olib qaraganda kobuzlar faqat oq suyumga bo'lyapti ekan. Xo'p, qorasidan ham bitta ko'ringlar. 2022 43 000 yurgan deyapti. Kraskalari ham toza. Mana Namangan Norim mashina bozoridan jiganlarim. Ko'ringlarchi, avtomat korobka so'raganlarga. Xo'p, va sal motorlarning ham bitta holatini ko'ring. Avtomobilimizga xo'p metan stanovka bo'lgan, bu tarafda ABS konditsioner, xudo xohlasa aka mashina yangi ekan, konditsioner ishlayotgandi. Bay, zavodskoy diska balonlari. Xo'p, orqalari tonirovkada albatta va salonni ham bitta ko'ring. Bizga ham nasib qilsin ha mana shunaqalarini, ha akalarim. Voy, davat. Avtomat korobka, endi avtomat korobka nomerading bo'lib qoldi, boru. Magnitofon va torpedasini sostenasi, bo'li bo'lmagan kovri tashlangan, sidina rul, ponnili grovka bo'ladi, chunki avtomat korobka. Mana. Xo'p, va ushbu kobaltimizning ortidan ko'rinishi 2022 43 000 yurgan kraskalarini toza deyapti. Xo'p, aka dokument qana bo'ladi buni? Aformit bo'ladi. Xo'p, narxini qancha dedingiz? 11200 dan o'tib beraman. 11200 dollar. Xo'p, kami bor. Naqd chatirsan deyman deganiga 11 000 ga beramiz deb. Endi bozorda hali hech kim akkaniga sotmagan. Naqd pul bo'lsa, balkim yana kelishtirib beray. Faqat naqdmi yo bank barter variant? Hamma narsa bo'ladi. Kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Gap yo'q, telefon nomeringiz. 94. Aha. 501. Hop. 02 72. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Gap yo'q, Namangan Norim mashina bozoridan yangiligu olaman deganiga liboy xonasiga sotaveramiz deyilyapti. Mana. Qardonlar, Cobalt chiqmozlariga 2019-yil 88 000 yurgan. Kraskasi tozami? Kraskalari ham toza. Yaxshi. Mana akalar, avtomobilni motorlarini sostenasini ko'ring. Lekin menimcha mashina benzinda, gazini ko'rmayapman, to'g'risi. Mana og'izlardan bir qarab ko'ringlar. Xo'p, bu tarafda ABS, konditsioner, yangi Atlanta akkumulyatorlar qo'yilib, xudo xolasa, sostenalari yaxshi. A, konditsioner ishlaydi-da? Konditsionerlari zakonni ishlaydi. Ey, mana oldidan, yonidan ko'rinishi 2019. Xo'p, 4 ta Falcon Premium yumshoq balon qo'yilgan, holatlari yangi deb turibdi. Orqalari tonirovkada. I mana salonlarni bitta ko'ring, yaxshi ukalarni mashinani qarang, bidir bidirda halichi yidirilib ketmagan silliq bo'lib, sidinalarini sostenasi, mexanika variant va torpedamiz holatlari mana akalar. Xudo xolasa mashina ham bitta yengilroq qilib bersa, o poli bo'lmagan, rezinka tashlangan. I mashina hali benzinda ham ekan, eng qizig'i. I mana ortidan, yonidan ko'rinish 50 partiya. Xudo xolasa. Xo'p, aka gaz umuman ustanovka bo'lmagan-a bunga? Mana mana akalar, mashinaga yopqichlari bor. Xo'p, va zapaskalari tushmagan. Bay. Yashang.
Endi buni narxi qiziq. Mun qarang. Ni qo'lingizni deysiz, yopishadi da bor, mun qarang. Yangi deydi, xudolasa. Xo'p, narxi qiziq. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 10400 dollar kami bor. Eshikda ichi shunkasi ham bor shekilli. Eshik 2 ta oldi qurilgan. Yo'q, 3 dollar shunka bo'lganmi? Yaxshi, 10400 dollar kami bor. 88000 yurgan, 2019. Hop, as zavod holatda desak bo'laveradi, lekin shunka bilan yumshoq balon qo'yib bo'libdi. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqd o'ka? Imkon qadar naqd, barter ham yo'q. Barter bor o'ka, gaplashaylik. Devo bo'lsa kelishaveramiz. Telefon nomeringiz 93li. Aha. 948 8003. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Qadrdonlar, qolgan batafsil ma'lumot o'zingizda olinglar. Menimcha o'shanda yaxshi bo'ladi. Telefon qilib gaplashsalaring. Lekin mashinachi tanaq turibdi ekan bor-ku. Bunaqasi. Yangida ham unaqa bir basa qilmadim bor-ku. Qarang. Qadrdonlar, davom etaveramiz. Navbatdagi Nexus 3 avtomobilimizni ko'ringlar. 2018 Mokrijka XV-da. Kraskasi qanaqa buni? Shopir deshigidanmi? Qolgan joyichi. Qolgan joylari toza. Xo'p, va avtomobilimizda 4 ta Cobalt diski, yumshoq balon. Yaxshi, kraskasi ham juda strashni emas ekan-ku. Va avtomobilimiz motorlarni sostenasini ko'ringlar. Metan ustanovka bo'lgan, ABS. Konditsioner ishlaydimi aka? Konditsionerlar ishlaydi, xudo xolasa. Yurganichi? 135000 yurgan, 2010 Hop, 2018-yil va akalar avtomobilimiz mexanika variant. Salonlarini ham ko'rishlaringiz mumkin mana shukalar bilan. Polni, sidinada chexol, monitor, mers deflektor ustanovka bo'lgan, tava torpedani sostenas, mejigar pultlari bilan. Yaxshi. U orqada kolonkalar ham bor ekan. Yaxshi, poli, ko'rik. Hop, va shu avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi, orqada 222, ashal Lexus stoflardan ustanovka bo'lgan bunga. Ova temir metani. Akalar mana zapaskasi, diskasi bilan. Aka, bu o'zi minib yurgan mashina shakliga? O'zi minib yurgan mashina shakliga? Ashina, ashina aytaman da minarmandan aka. Gap yo'q, dokumentlar qanday bo'ladi buni? O'zim nomida. O'z nomingizda. General. Generalni ham berilaveradi. Xo'p, narxichi? Narx 9 kam bor. 9000 dollar kam bor, mexanika variant, 2018-yil, 135000 probek, bitta shopir deyishigida ozgina petno bor deylar. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Kim bo'laveradi? Yetmasa. Yetmasa. Dinaxtga. Dinaxtga. Xo'p, telefon nomeringiz? 93li. 071. 071. 0815. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Ey, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasiz. Mana kelib, o'zlarining mashinasi ekan, minarmanlardan ekan, 2018-yil. Qiziqqanlar jo'natib, bitta like bosib qo'yursa, biz davom etaveramiz. Ko'pchilikka oq-oqda baribir, akalar. 2018-yil, 179000 yurgan. Kraskasi qanaqa buni, aka? Chap kirilo bilan kapotda. Lekin detallari o'zinikimi? O'zining detallarida. Xo'p, mana kelar avtomobil motorlarni sostenasini ko'ringlarchi. Mana holati. Xo'p. Bu yaxshimi? Bu tomonda metan bor ekan. Gap yo'q. Konditsionerlar ishlaydi, aka. Xo'p, 179000 yurgan, 2018-yil, kirilo bilan kapotda kraskasi bor, lekin detallari o'ziniki, alishmagan deyapti. Cobalt diskka va Gentra balonlarda. O'zi aslida bular o'ziniki ham shunaqa bo'lsa kerak edi-yu, zavodskoy. Mana abshukalar sostenasi. Xo'p, bu ham akalar mexanika variant va torpedalarimizni holatlari 179000 yurgan, 2018 chexol, poli bo'lmagan, rezinka tashlangan. Mana orqalari bunday. Imkon qadar. Xo'p. Va ushbu avtomobilimizni ortidan ko'rinishi mana. Gazlar va gaz balonlar ekan, polni o'ralib ham qo'yilgan ekan. Shunkaga o'xshatib, kolonkalariga kabellar bor. Zapaskalari albatta diskasi bilan turibdi, xolasi. Endi buni narxi qiziq, qancha so'rayapti? Ha? Mana 2018-yil. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? 7700 dollar o'tib berilar. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqd. Imkon qadar naqd. Ertalabda so'rashmadimi? Xo'p, telefon nomeringiz? 91li 763 33 33 31 raqamlariga aloqaga chiqasiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Eng qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan gaplashaverasiz akalar. Mana. Akalarni davom etaveramiz. Gentra so'ragan akalarimizga. Xo'p, 2016-yil, o'zi bilasizlar, Lacetti Gentralar 16-yillaricha kamroq. Avtomobilda 4 ta mana bunday Vossen diskka, Largo yumshoq balonlardan qo'yilgan, archa balondan xudo xolasa.
bu tanirovkalar bilan u. Aka kraskalari qanday buni? Kraskasi toza. Tanirovkaga ruxsat qanaqa? Bor. Tanirovkaga ruxsati bor. 2016 Euro variant avtomat korobka. Baka o'ylarimiz akalar bukiladigan sistemalidan chiqqan. Xo'p, va sidina rul polniy ligirovka bo'ladi. Buni yurgani qanaqa? 137 000. Kam yurganigina 137 000 yurgan 2016 kraskalari toza. I aka avtomobilimiz avtomat korobka bo'lyapti hozirdan nima mentda. Xo'p, aka batareyam bo'ladimi bunga? Mana akalar ko'ryapsizlar, mana shu nakleyka, shu yevraniki bo'ladi. I avtomobilda ekonomizer, pakelina injektorli metan stanovka bo'lgan va radiatorda akalar ventilyatorlar ikkitali qilingan, shtobi sovutish tezroq bo'lsin deb. Mana aka motorni holati. Motor hadoyda ish yo'q aka. Motor hadoyda ish yo'q. To'rtta yumshoq yangi archa diska balon. I mana ortidan ko'rinishi. Toshkent partiya avtomobil. Xudo xolasa. Yaxshi ekan mashina. Barterga yo'g'aganda. Kobaltimga barter qo'yaraman. Mana. Arqalarini tiniq turib ekan mashinani. Qarang. Zapaskalar mana. Aka dokument оформитmi сразу yoki generalni ham berilaveram? Generalni ham berilaveram. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz buni? 10500 dollar kam bor. 2016 kraskalari toza, Euro avtomat korobka. Xo'p, tayyor metan gazlari bilan. Faqat naqdmi? Naqd. Yangi qo'yildi gazlar ham, kecha qo'yildi. Gap yo'q, aka, mashina 16 ga o'xshamaydimi? Gap yo'q. Telefon nomeringiz? 93-401-3221. Raqamlari yaloqay chiqasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Endi akalar ko'p bilan kengashib, o'z bilganingizdan qolmadingiz. 2016 so'raganlarga, Gentra so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. Bitta mashinaga amerikanka kamtida. O'tira bilan lekin chiroyli qilib qo'ygan ekan. Gap 280 ming yurgan 2015 qardonlar Gentra qog'ozlari ash 15-16 dan ko'proq so'rashadi chunki Gentra bo'lsa ham sal yil eskirog'ini olaylik deganlarga mana akalar kakras 2015 280 ming probek kraskasi qanaqa buni? Ikkita kirlovda bor. Ikkita kirlovda, yuzaki, ichiga o'tmagan. Tekshirib olaveramizmi? Tekshirib olaveradi. Avtomobilda pakelina injektorli metan stanovka bo'lgan. Xo'p, bu tarafda ABS, konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Konditsionerlar ishlaydi. Xo'p, va yangi akkumulyator qo'yilibdi, pulti bor. 3-chi paysa diska, larga yumshoq balon. Xo'p, shunga bo'lmagan va mana salonlar. I avtomobilimiz akalar, baka o'ylari bukiladigan sistemaligidan. Mana, arpedasini sostenasi. Xo'p, Medigar pultlari, sidinalarning holatlari. Bunga sidinani akalar kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. 3-chi paysaniki qo'yilganmi shunda? Yoki o'zinikimi? Akvaprint yana mashina. Chunki mexanikalar o'shna chiqqan asosan. Mana ortidan ko'rinishi 2015. Xo'p, temir metanimiz, i zapaskalari ham diskasi bilan. Yaxshi ekan mashina, shuncha. Ha, bir ikki qilmay. Haqiqatda gapingiz ham to'g'ri. Agar bir bo'lganda, ana akvaprint bo'lmasdi. Xo'p, dokumentlar qanday bo'ladi, aka? Sraz bo'ladi. Оформит. Yo, gen ham berilaveram. Gen berilmaydi. Narxchi? 8400 dan ozmas o'tdi. 8400 dollar kam bor, 2015. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Bank yo'q, variant barter bor. Aka sotmaganingiz bo'lmadimi? Sir bo'lmasa. Hali qo'lingiz shular ishlamadi. Xo'p, telefon nomeringiz? 94 506. Xo'p, 226. Raqamlariga aloqa chiqasizlar. Aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Gap yo'q, 2015. Akalar, mashinalar 7.5 gacha bo'layapti-da. 8400 dollar kam bor deyapti, beradi-da. Endi ag'i bermagani qayerda bor, bermagani bozorda bor dedi-yu. Xuddi o'shanda ba'zi o'z savdolashaverasizlar. Biz davom etaveramiz. Xo'p, qardonlar, Gentra'ni faqat avtomat ko'rib ko'p ketmasin. Bir mexanikalarni ham bir ko'rib qo'yinglar, bolam deganlarga mana 2022 37 ming dedingizmi? 37 ming yurgan va avtomobilda pakelina injektorli metan stanovka bo'lgan. Bu tarafda ABS, konditsioner. Mashina hali yangi ekan-ku. Ha? Gaz qo'ygan, yangi akkumulyatorlari bor. Bundan tashqari to'rtta yumshoq balon qo'yilgan holati yangi. Xo'p. Va salonlarni ham bitta ko'rishingiz mumkin. Mexanik ishqovozlar. Voy, hidingdan. Mana akalar, bunaqa bo'lsa hidi. Tiniq turibdi bor-u, svinji hidchi. Xo'p, avtomobilimizda soat bor-u, lekin eskicha magnitofon ekan. Sidinada chexol, abagrev sidina. Xo'p, Medigar pult stanovka bo'lgan. Orqani bitta bosam ham poli bo'lmagan. Evakuordan ko'ringlar tashlab qo'yilibdi koordinatlardan. U, ligirovkalari ham cho'tdikmi? Qarang. Yaxshi. Chacha bilan yopish kerak deyishardi-yu. Mana ortidan ko'rinishi.
Kecha lekin bitta jentramlar yomon qo'shdim o'zi ham qo'qonga ketib. Xo'p, mana akalar. Zapaskalari tushmagan. Gap bizga nasib qilsin. Shunaqa yangilardan mexanikami, avtomatmi, yangi bo'lsa bo'ldi. To'g'risi. Yangi ketmaydi dedi-yu. Xolos. Endi buni narxi qiziq. 2022 37 ming yurgan kraskalari toza, tayyor gazi bilan. Aka narxi qancha buni? 11750 dollar ozgina kam bor. Naqd, barter. Barter kelishamiz. I 1-2 oyga, ha, kelishsa bo'ladi. Lekin bank vabshe yo'q. Bank umuman bo'lmaydi akalar, telefondan qo'yib yurmaysizlar ekan bank uchun. Xo'p, telefon nomer. 94. Aha. 421. Xo'p. 15-14 raqamlariga aloqaga chiqasizlar, qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishaverasizlar. Qaysi aka? Bo'ldi, yapıyor. Yapıyor, xo'p aka. Xo'p, o'rtoqlar, davom etaveramiz. Navbatdagi Nexus 3 avtomobilimizni ko'ringlar. 2018-yil. Endi akalar, bu 3-chi variant bo'layotgan bo'lsa, Nexus 3 ko'proq ko'rsatadi deganlar ham bo'lyapti. Avtomobilni, lekin hali avtomat yo mexanikasiligini bilmayman. Xo'p, metan stanovka bo'lgan, endi bilasizlar, ekonomizer, ABS, konditsioner, hamma yo'q bu avtomobilda o'z jamlangan, chunki eng fullroq bo'lib chiqqan, motor tomonlama ham hech chiqqan o'zi bilasizlar. Xo'p, undan tashqari, Cobalt diskga yumshoq balon, tonirovka ruxsatlari bormi? Tugagan bo'lishi mumkin. A, kelishib bo'lsa bonusiga qilib berasiz. Kelishib bo'lsa bonusiga cho'zdirib berasiz. Mana akalar, torpedalarning holati. Avtomat korobka ekan bu. Ikkita mexanika ko'rsatdik. 2018-yil, baki o'ylarimiz bukiladi. I mana endilar akalar, mana bunday, hop, glance view-mi bir bola qilingan. Biladiganlar kommentariyada yozaverasizlar. Hop, bundan tashqari. Aka yurgani qancha buni? 2018 147 ming yurgan avtomat korobka. Orqani bosdim. Tonirovkaga ruxsat tugagan bo'lishi ham mumkin. Xo'p, i bor bo'lishi ham mumkin. Bo'lsa ham 1-2 kun bo'lishi mumkin. Mana ortidan i yonidan ko'rinishi, undan tashqari temir metani va zapaskalari diskasi bilan. 2018. Mana ko'rganlarim. Nexus 3 larga albatta Cobalt diskalar ham chiroyli yarashadi. Endi buni narxi qiziq, qancha so'rayapti? Aka kraskasi qanaqa edi buni? Arkasi chaqasi turibdi. Narx tarafda? Bu qolgan joylarida yo'qmi axir? A, narxchi buni. 9000 dollar o'tib berdilar. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqdga. Barter bor, bank umuman bo'lmaydi deyapti. Qancha? Hozir muddat bo'lsa, ha, 1-2 oy bo'ladigan bo'lsa, yetmaysiz. Keladigan, sotadigan joyingiz bo'lsa, unaqaga kutish imkoniyati bor ekan, lekin bank umuman bo'lmasa ekan. Balonlari yangi, 2018-yil. Telefon nomeringiz? 94. 94li. 121. Ha, 421. 15-14 raqamlariga aloqa chiqasizlar. Qolgan batafsil ma'lumot o'z bilan kelishasizlar. Barter qilaman sizlarning ham iloji bor. Shopper deshigi bilan mo'kirda kirasiz. Ha, shopper deshigi bilan mana o'ng tomon kirilovda kirasiz. Kapotda yo'q, ha? Teshirtirib olaveradi. 2009 ga 10 deyapti. Bu 8 akalar. Lasetti so'raganlarga xohlasa bozorda arzonroqdan desa bo'laveradimi yoki qimmatroqmi? Eng arzondan doğruroq. Arzon ekan. Gap yo'q aka. Mana akalar, avtomobilni motorlarini, sostenasini ko'ring. Xo'p. Radiatorlarga akalar, ventilyatorlar ikki tarif qilingan, konditsioner bu tarafda ABS, i akkumulyatorlarga to'g'ri qo'yib bo'libdi, gazlari bor albatta. Motor hadoyi qanaqa aka mashinani? Motor hadoyida kamchilik yo'q. To'rtta mana bunday akalar diskga. Oho, 17 mi bu? Ana, disk i shumkalari va salonlarini ko'ring buni. Ha. Xo'p, avtomobilimizga monitor ustunovka bo'lgan, torpedalarimiz holatlari, mejigar pult, sidinada chixol, u orqada ishlaydigan bo'lsa kerak. Menimcha kalonkalari bor, yangi 3D polilardan tashabdi. Buni yurgani qanaqa endi? 312 ming yurgan. 2009 ga 10, 312 ming probek, oldida amerikan kelmasa ham orqada optrastorflari bor. Kraskasini aytdi, ikkita detalda bo'lyapti. Motor hadoyilarida hech qanaqa rasxod yo'q. Xo'p, endi buni mana akalar, 100 talik temir metani zapaska diskasi bilan. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 6.5 so'rayapti. 6500 dollar kami bor. Naqd pulga keladigan bo'lsa, arzon qilib beraman. Oltini pastda berasizmi? Shahar bo'lsa. Gap yo'q, qo'ltaging. Yo, variantdan qilib beraverasiz. Bank qilib beraman. Bank bo'laverar. Bankga ham naqd hisobda kelishamizmi? Kelishamiz naqd hisobida. Telefon nomering? 90-chili. 440-ti. Hop. 70-90. Raqamlariga. Bitta variant bor. Hop. Agar diskga qattiq deb bahona topadigan bo'lsa, qora diskasi bor edi. Yo'q, buni yoki buni beraman. Yashang, ana olmasa. Akalar. Xo'p. Nexia'ni puliga Lacetti so'raganlar bo'ladigan bo'lsa, mana akalar ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa oltini pastda ham kelishtirib beraman deyapti. I yetmay qolsa bankda ham imkoniyatlari bor. 2009 ga 10, motor hadoyilari zo'r.